Assalomu alaykum. Efirda yana Aftareyd. Yo'llarda harakatlanish davomida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan turli tartibsizliklar va ular bilan bog'liq ko'ngilsizliklarning oldini olishda muayyan bir qonun qoidalar muhim rol o'ynaydi. Barchamiz bilamizki, yo'l harakati qoidalari ana shunday tartibga soluvchi funksiyani bajaradi. Ularga amal qilish orqali biz o'zimizni ham, atrofimizdagilarni ham transport vositalari bilan bog'liq turli ofatlardan asrashimiz mumkin. Ammo barcha qonun hujjatlari yoki tartib qoidalarini buzuvchilar, ularni yo inkor etuvchi yoki chetlab o'tishga urinuvchilar bo'lgani kabi yo'l harakati qoidalariga bo'ysunmaslik holatlari ham uchrab turadi. Tan olish kerakki, transport vositalari soni oshgani sayin ular bilan bog'liq qoida buzarliklar va halokatlar ham afsuski oshib bormoqda. Shunday ekan, ularning sonini kamaytirish, oldini olish va harakat ishtirokchilarini yanada mas'uliyatli bo'lishga, yo'l harakati qoidalarini hurmat qilishga targ'ib etish doimiy e'tibordagi masala bo'lib qolaveradi. Aftareyd ko'rsatuvi ana shunday sa'y harakatlarni qo'llab-quvvatlagan holda viloyat hududida harakat xavfsizligini ta'minlash, turli darajadagi yo'l transport hodisalarining oldini olish, harakat ishtirokchilarida o'zaro hurmat munosabatlarini shakllantirishni o'z oldiga asosiy maqsad qilib qo'ygan. Ko'rsatuvlarimiz orqali ko'rgan va eshitganlaringizdan to'g'ri xulosa chiqarasiz degan umiddamiz. Ma'lumki, avtotransport vositasini boshqarish uchun haydovchining o'ziga va uning boshqaruvidagi transportga tegishli bir qator hujjatlar talab qilinadi. Yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan so'ralgan paytda ular bo'lmasligi yoki qaysidir hujjatning yetishmasligi yoxud muddati o'tganligi ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilishiga va avtoulovning jarima maydoniga qo'yilishiga sabab bo'ladi. Yo'q, bormi hujjat yo'q? Paket uyda, to'g'rimi? Bunda transport boshqarish mumkin emas. Hujjatlar e'tiborli bo'lishi kerak. Uydan chiqqan vaqtda birinchi e'tibor ana shu hujjatlarga qaratiladi. Avtomobilni vaqtincha jarima maydoniga qo'yib turamiz. Hujjatsiz transport boshqarish uchun hamda yo'l harakati qoidalarining 7-bandi talablarini qo'pol ravishda buzib yurgan. O'rtoq haydovchi Rajbek. Yo'l varaqangiz yo'q shunda. To'xtatish kelganda yo'l varaqangiz yo'qligi aniqlandi, to'g'rimi aka? Shu borasida sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositangiz vaqtni saqlash uchun jarima maydoniga qo'yib turiladi. E'tirozingiz bormi? Yo'qmi? Kim yozsa 2-yil, 31-avgustga qadar. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Litsenziyangiz bormi? Yo'q, deb aytib turibman o'xshagan bu narsani. Buni muddati bo'lganda, litsenziyangiz bo'lganda bu narsangiz oqshom 5:00 o'qishdan narsa to'g'ri emas, shu narsa usbet aytsam bo'ladimi? Buyino chiqildimi? Lekin sizda ishingiz bo'lmagani uchun men javobgarlik kodeksida o'qib. Men uchun to'xtatganingizdan maqsad bering yaxshi. Bir ham pora yonmaydi. Bir ham pora yonmaydi. To'g'ri yonmaydi. Yonmaydi, haqiqat yonmaydi. Transport vositasini yo'l varaqingiz bo'lmagani uchun vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yish uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirdik. Bo'lgan bo'lsa jarima maydoniga vaqt turadim. Sizdan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. E'tirozingiz bormi? Yo'q. Yonida hech qanday hujjatsiz yoki biron bir hujjatda kamchilik bo'lgani holda yo'lga chiqish oxir-oqibat jarimaga sabab bo'lishini barcha yaxshi biladi. Lekin kimgadir ishonibmi yoki tavakkaligami bilmadik, baribir bunday qoidabuzarlik sodir etuvchilar ko'p uchraydi. Shuning uchun ham biz aynan belgilangan tartib qoidalarga nisbatan hurmat hissini shakllantirish haqida gapiramiz. Hujjatlarda kamchilik bormi? Haydovchi sifatida emas, piyoda yoki yo'lovchi sifatida harakatlangan ma'qul. Damas 90P549G avtomashinasini belgilangan tartibda majburiy sug'urta polisisiz boshqarib kelayotganingizni to'xtatib tekshirib turibmiz sizni. Sizga nisbatan yo'l harakati qoidasini 7-bandidan asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina vaqtincha ushlab turish uchun jarima maydonida qo'yiladi. E'tirozingiz bormi, hurmatli haydovchi? Belgilangan tartibda. To'g'rimi meni gapim?
Yol hareketi kaydalarını 62. bendini bozuk geldim. Çarakaya çıkmasın, piyadalı elektrik üstüne kayrılmanız için sizi toplattım. Orta kayda uçur. Şikayet yüzünden toplatkan da siz transfer sitesine tekişi bulan, özünüze tekişi bulan ücretleriniz yokluk tutuyordu. Maşınız bakımı sebebi cermeden. Provanız yok, alıngan, doğru mu? Pasportunuz hem yok. Şahsın stasyonu ücretiniz yok, doğru mu? Doğrusu da memuru bir anlama resmileşti. Bu akım saklaştığı cerimelerini koyup duramız yüge. Narışın hemen? Narışın hiç kendi hücretiniz yok. Hazreti Kemal Takmas'tan transfer başkanı kadar. Garadrakan bilgisiz. Hiç kendi hücretiniz yok. Bana sal evvel aytib o'tgan gaplarimizning isboti. Haydovchining yonida hech qanday hujjati yo'q, lekin u kimgadir ishonib yo'lga chiqqan. So'ralgan hujjatlar o'rniga inspektorga telefon orqali kim bilandir gaplashishni taklif qilyapti. Mana yo'l harakati qoidalariga bo'lgan munosabat. Sizning mashiningizni nima uchun jarima maydonida qo'yatganini bilib turibmisiz? Hech qanday hujjatlaringiz yo'q, davlat raqam belgisiz bo'lgani uchun transport vositasini vaqtincha jarima maydoniga qo'yib turamiz. Transportni boshqarish chog'ida telefondan foydalanish qanday og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkinligini ortiqcha ta'kidlab o'tirishning hojati yo'q bizningcha. Boshqacha qaralsa, bunday qoidabuzarlik sodir etgan haydovchi o'ziga ham, mashina salonida o'tirgan yo'lovchilarga ham va tevarak atrofdagilarga ham hurmatsizlik qilgan va barchaning hayotini xavf ostida qoldirgan bo'ladi. Kim mana shunday haydovchining kasriga qolib, avtohalokatga uchrashni xohlaydi? Albatta, hech kim. Apoqran postunuz, vaqtincha ishlatish jarayoni yopiq turiladi. Hurmatli haydovchi, tushundingizmi? Qo'ydim. Shaxsiy pasport hujjatlari. Hech hujjatsiz transport boshqaruv ustori. Nima sabab tonda keldingiz? Hujjatsiz, yaxshi, mening ketib keldim. Bular qoida. Nosab qo'ydim. Bordan nosas. Aniqlangan holatlar bo'yicha tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Mashina jarima maydoniga qo'yildi. Harakat davomida Al-Xorazmiy ko'chasida xavfsizlik kamerasi taqmasdan uyali qo'l telefonidan foydalanib transport vositasidan boshqardim. Yana charaqada tursiz. Transport vositasidan boshqargan vaqt telefondan foydalanish mumkinmi? Telefon geldi shuna ko'r. Yo'l rulidaman as telefonni qo'yaman deb aytgan. Ishga tashib ketib qolaman. Hozir hamlaysiz, nima deraqman? Deraqman qo'shib qadam bo'yish, to'g'rimi? Haydovchilik guvohnoma vaqtinchalik qalonni oldirgan ekan, to'g'rimi? 2018 18 mart kuni amalga oshirish muddati o'tib ketdi. Bitta mashinangizni vaqtinchalik jarimaga qo'yib turamiz, e'tirozingiz bormi? Biz ko'pincha mashinada yo'lovchi sifatida ketayotib, haydovchidan boshqaruv davomida telefonda gaplashmaslikni talab qilishga tortinamiz. Bu bizning ishimiz emas go'yo. Mayli, haydovchi o'z xavfsizligi haqida o'ylamas, lekin yo'lovchida nima ayb? Axir, biron falokat bo'lsa, yo'lovchi ham jabrlanadi-ku. Demak, yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashda yo'lovchilarning ham muhim o'rni bor. Bu daxldorlikni ishga soling. Boshqaruv davomida telefondan foydalangan. E'tibor bering, biz foydalangan deyapmiz. Nafaqat gaplashgan, haydovchini darhol tartibga chaqiring. Shunda siz o'zingiz va tevarak atrofdagilarning, hatto o'sha qoidabuzar haydovchining ham hayotini saqlab qolgan bo'lasiz.
Transport vositasini boshqarayotib, e'tiborni chalg'ituvchi narsalardan foydalanish, hushyorlikni yo'qotish og'ir oqibatlarga olib keladi. Haydovchi, ogoh va hushyor bo'l. Reyd davomida transportni boshqaruv chog'ida telefonda gaplashgan navbatdagi haydovchiga to'xtash ishorasi berilganda, u inspektorning talabiga bo'ysunmasdan harakatlanishda davom etdi. Keyingi postda to'xtatilgan haydovchining qoidabuzarligi ratsiya orqali yo'l patrul xizmati inspektorlariga yetkazildi. 71-73 to'xtaningiz. 11:20 telefonda gaplashgan. To'xtaningiz 73. Mina siz hozir ratsiya aloqa vositasi orqali bizlarga ma'lumot berib turibdi keyingi postda 720 Nexa 1 davlat raqami belgilangan Nexa avtomashinasi yo'l patrul xizmatini qonuniy talabini bajarmasdan to'xtamasdan harakatlanib ketdi deb turibdi. Sizlar Qushdak va Jezda yordamida inspektor to'xtatish ishorasi bergan, to'xtamay harakatlanib ketdi. Bundan keyin yo'l patrul xizmati inspektorining talabini bajarasiz, to'xtasiz, yaxshimi? Bundan keyin. Yaxshimi? Umuman olganda, yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan harakatlanish holatlari ham uchrab turadi. Ulardan biri Damas rusumli 90Q631KA davlat raqam belgili avtomashina haydovchisidir. Ushbu mashina haydovchisi bilan suhbatda ozgina tortishuv ham kelib chiqdi. Gap shundaki, mashina egasi transportni boshqarishni yonida hujjati yo'q bo'lgan fuqaroga ishongan. Lekin inspektorlar to'xtatgan paytda mashinani o'zim boshqarganman deya e'tiroz bildirdi. Vaholanki, mashina rulida bo'lgan inson o'z aybini tan olyapti. Gap shundaki, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga asosan transportni boshqarish huquqiga ega bo'lmagan shaxsga uni boshqarish uchun bergan mulk egasiga nisbatan ham javobgarlik belgilangan. Balki mashina egasi ana shu javobgarlikdan qutulish uchun shunday qilayotgandir. Necha 90 ga yetdingiz? Hurmatlaydi. Ko'rmadingiz. Ko'rmadim. Hop, qayoq eldingizga chiqdim. To'g'rimi? Dokumentingiz yo'qmi? Ha. Sen üçün toxtamadın şimdi? Kim? Adı fəmini etsin? Atacan Serdar. Atacan Serdar? Mənim. Yok, rolda biyan edin. Mənim. Geçiriz. Mən rolda mənim. Düşündüm sizi. Sizde maşaya düşün çok hücretler var mı? Var. Ne üçün toxtamış şimdi? Korktunuz mu? Ne ona korktunuz? Esed bak ben diyorum akma oy buna. Heydek ki hatırladınız doğru mu? Tamam. Durganımı gördünüz. Doğru mu akı? Hayat uzatkanımı gördünüz. Doğru mu? Aynen. Şundan üçün toxtamış. Görüm akma gözüm. Azay tuzgun. Gördüm de. Esen maşinizi vaktinçe cer meydana koyamış. Bu. Yol patrol hizmeti inspektörün talebini becermezse toxtamazsan getirdiğiniz için yani yanınızda geçken diye kurcasız başka bir geniz için size memuru bir anlamı resmileştirip avtomaşınızı bilgilerin getirdiğinizde cer meydana bırakın. Yapsın mı? Merhaba. Maşin sizi adınızdan. C 284 BA davlat raqam belgili Matiz avtomashinasi haydovchisi ham inspektorning to'xtash ishorasiga bo'ysunmadi. Keyingi postda to'xtatilgan haydovchi suhbatga tortildi. Sizga qonuniy tartibda qizil chiziqlar qushdagi orqali to'xtash ishorasini berdim. Siz to'xtamang ketdingiz. Men ko'rmadim, bu yerda yo'q. Beribi kelib yana to'xtatib tursiz, to'xtatib turibmiz sizni. Hujjatingizni so'rab turibman. Hech qanday hujjat taqdim qila olmaysiz dursiz menga. To'g'rimi? Bormi hujjatingiz? Aniqlangan holatlar bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Mana bu Nexa avtomashinasi haydovchisi esa transportga davlat raqam belgilarini avtomatik tarzda yashiruvchi moslama o'rnatib olgan. Buni u qay maqsadda o'rnatganini bilmadi-ku, ammo bu yaxshi odat emas. Har qanday transport vositasining davlat raqam belgilari doimiy ravishda ochiq turishi va muayyan masofada ko'zga ko'rinadigan darajada bo'lishi lozim. Davlat raqam belgilariga loy sachrashi yoki chang g'ubor qo'nishi natijasida yoki boshqa sabablar bilan ko'rinmaydigan darajaga kelib qolgan taqdirda bu holat darhol bartaraf etilishi kerak. Raqamlarni ataylab yashirish esa umuman mumkin emas. O'rta haydovchi, hujjatlaringiz bormi? Kim odingiz? Dastan. Dastanbek, haydovchilik guvohnomasi nechanchi yilsiz? Transport vositasiga tegishli hujjatlaringiz bormi? Haydovchilik guvohnomasi. Bu qilgan nomaqsadda qilib qo'yibsiz buni. Davlat raqam belgisi necha buni? Görsek bulam mı? Açık veririz. Görsek bulam mı? Açık veririz. İşgal et yücesinden size memuru beyanlama resmileştirip maşınızı cerime meydana koyuyor musun?
transport vasitasının devlet rakam bilgisini öz başımçalık bilen dedi. Her hil üstteki, her hilinden görünce çekti atı tutalak üzerinden. İtirazınız var mı üzere? Kobalt rusumlu 90-932 HA rakam belgeli avtomashina haydovchisi harakatlanish to'g'riga va o'ngga belgisi ta'siri ostida chapga qayrilib olgani uchun to'xtatildi. 90-932 HA harakatlanish to'g'riga va o'ngga yo'l belgisi ro'yxatidan chap tomonga qayrilib harakatlanishdi. Şunallah hayın hürmetli haydavçı. 4x4 yani hareketleniş doğru ki 10 yol bilgisi emel kılmazsan çapa kayılıp geyiniz için Zeylo Patrolojik Hizmeti Kramanı'ndan memuri bir anlama resmileştirilirdi. İtirazınız yok mu zara? İtirazı. Bundan ki itibarlı bun. Yaksa mı? Yol bilgilerine emel kılın. Yaksa mı? O'tkazilgan reyd tekshiruvlari davomida transport vositasini qayta jihozlab, nostandart chiroqlar o'rnatib olgan, salonga ortiqcha yo'lovchi olgan yoki mashinaning oynalariga parda o'rnatgan haydovchilar ham aniqlanib, ularga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Transport vositasini o'z boshimchalik bilan qo'shimcha chiroq nostandart chiroqlarni o'rnatib qo'ydi. Ikkinchisi gündelik 2-4 km olmazsan, yol varakasını olmazsan, kamandır sakın. Şu maşinin tırtın, ya klet katmıyor yani. Benim neyi anlamadım, yok katmıyorum. Ya klet katmıyorum, olmazlar. Ne için plafon? Klet bile şu turanım yok. Ne için plafon at koyun? Plafon buraya alınmıyor ya. Alınmıyor. Çile ne yaptı? Yaşı, üçüncü kayda biz alıyoruz zaten ama. Kayda uçuluk, yuvak namazı alıp koyun günden başla 30 gün müddette trans vasıtasını başkaç hükünü verebilir. Şahsın tersi alıp kuracaklar, doğru mu? Kağıt vermeyin, ne için? Yok, sen kağıt vermeyin, bunu da kolonuza yazıp götürme. Evet, ne oldu? Prensime kaldırsın. 2018 yıl, 14. Eylül günü alıngan sizi programınız. Evet. 2018 yıl, 14. Avgust günü bir ay oladı, doğru mu? Azı 6. Sintebir. Yani 30 günlüğü ötkezip başkalarınız bunu. Onun için maşiniz vaktinçe cerim meydana batırıyor. İtirazınız bu mu? Tumanlı farasına söz geçirildi. Kaytacı kazap. Lamp işe koyduğunuz için bunu kisini opardım yapıp veres mi? Siz de ben tayak kütör yerine gibi uçurdunuz. Nereye uçurup geldim abi? Uçurmadım. İşi mi uçurdunuz? Tayak kütör yok toktak iş arasını ver yerine gibi. Ya bu verin tamam. Ne? Yo'l harakati qoidalariga binoan transport vositalarida yuk tashish uchun bir qator talablar bajarilishi lozimligi ta'kidlab o'tilgan. Biz ularning barchasiga to'xtalib o'tirmasdan, ayni lavha bilan bog'liq jihatga to'xtalmoqchimiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu ij rusumli avtomashina yuk tashish uchun moslashtirilgan. Unga yuklangan metal quvurlarning joylashishiga e'tibor bering. Yo'l harakati qoidalarining 26-bandi 4-qismiga ko'ra, transport vositasining gabaritlaridan oldi yoki orqa tomonga 1 metrdan, gabarit chiroqlarining chetki qismidan 0.14 metrdan ortiq chiqib turgan yuk katta o'lchamli yuk belgisi bilan belgilanishi shart. Bundan tashqari, qoidalarining 26-bandi 1-qismiga ko'ra, tashilayotgan yukning vazni va o'qlarga tushadigan og'irlik miqdorining taqsimlanishi transport vositasini ishlab chiqargan korxona tomonidan belgilangan miqdordan oshmasligi kerakligi, aks holda bu transport vositasining xavfsizligiga tahdid solishi ham ko'rsatib o'tilgan. O'rtaq haydovchisiz, yo'l harakati qoidasini 162-bandi buzib yotibsiz, ya'ni yuk tashish qoidasini buzib. Orqa tomondan 2 metrdan ziyod chiqmaslik kerak. Gabarit hisoblanadi. Hozir uchun sizdan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, yuk tashish bo'yicha ma'muriy amaliyot inspektoridan termasini to'lab olasiz. Tushundingizmi? E'tirozingiz yo'qmi bizlarga? Yo'l patrul xizmati inspektoridan. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yaxshimi? Yuk tashish qoidalarini rioya qilib boshqaring, yaxshimi, hurmatli haydovchi? Transport vositasini spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda boshqarish haqida gapirganda,
bunday holatlar onda sonda qaysidir mas'uliyatsiz haydovchi ishtirokida bo'lib turadi-da degimiz keladi. Lekin keyingi o'rganishlar shuni ko'rsatmoqdaki, bunday mas'uliyatsizliklar ham sal ko'paygandek. Reyd tekshiruvlari davomida Spark rusumli 90S608KA davlat raqam belgili avtomashina haydovchisi, 90V343DA raqam belgili Damas avtomashinasi haydovchisi, xuddi shunday rusumdagi 90V802HA raqam belgili avtomashina haydovchisi va Captiva rusumli 90K070KA raqam belgili avtomashina haydovchisi aynan spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda transportni boshqarganliklari uchun tibbiy ko'rikka taklif qilindilar va ko'rik natijasi ularning spirtli ichimlik iste'mol qilganliklarini tasdiqladi. Aniqlangan holatlar bo'yicha tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Ko'rsatuvimiz orqali mamlakatimizda harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida keyingi yillarda qabul qilinayotgan qonun hujjatlariga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ma'lumki, shu yilning 30-avgust kuni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasi yo'l xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2018-yil 19-maydagi qaroriga muvofiq yo'l harakati xavfsizligi kunini o'tkazish va yo'l transport hodisalari profilaktikasining samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga doir bir qator muhim yo'nalishlar va vazifalar belgilab berilgan. Xususan, endilikda har haftaning juma kuni yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti kuni deb belgilandi. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ushbu munosabat bilan viloyat hududida keng ko'lamli targ'ibot ishlarini yo'lga qo'ydi. Unga ko'ra, viloyatdagi mavjud idora tashkilotlar, korxonalar, ta'lim muassasalari, qishloq mahallalar va boshqa aholi gavjum joylarda profilaktik uchrashuvlar, tadbirlar o'tkazilmoqda. Xususan, Urganch avtomobil va yo'llar kasb-hunar kollejida o'tkazilgan navbatdagi uchrashuv ham qizg'in kechdi. Unda ishtirok etgan mutaxassislar viloyatda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash, turli yo'l transport hodisalarining oldini olish, harakat ishtirokchilarida mas'uliyat hissini oshirish borasida olib borilayotgan ishlar haqida ma'lumot keltirib, bu borada mamlakatimizda yaratilayotgan huquqiy asoslar, qabul qilinayotgan qonun hujjatlari va qarorlar haqida tushunchalar berdilar. Tadbir ishtirokchilari o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan mutaxassislarga murojaat qilib, ularga yetarlicha javob oldilar. Urganch shahridagi 5-son umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich sinflari o'quvchilari bilan o'tkazilgan uchrashuvlar ham har tomonlama foydali bo'ldi deyish mumkin. Chunki murg'ak qalblarida dunyoni anglashdik, qiziqarli taassurotlar bilan bilim olayotgan bolajonlar yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga munosib hissa qo'shayotgan ichki ishlar idoralari xodimlari bilan bevosita muloqot qilib, yo'l harakati qoidalari bo'yicha o'qituvchilardan olgan saboqlarni yanada mustahkamladilar. Serqatnov yo'lni kesib o'tish, chorrahada harakatlanish, svetofor talablari borasida muhim tushunchalarga ega bo'ldilar. Shuningdek, uchrashuv davomida bu borada o'zlari egallagan bilim ko'nikmalarini namoyish etishga ham muvaffaq bo'ldilar. Bunday tadbirlar viloyatimizning barcha shahar va tumanlarida muntazam yo'lga qo'yilgan. Zero, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashda nafaqat aloqador soha xodimlari, balki barchamiz birdek mas'ulmiz. Harakat ishtirokchisi sifatida har birimiz o'z majburiyatlarimizni to'g'ri bajarsak, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashdek sharafli ishga munosib hissa qo'shgan bo'lamiz.
unutma. Bu qoida barchaga birdek foyda. Bugun ko'rsatuvimiz orqali namoyish etilgan holatlar siz aziz teletomoshabinlarni fikr mulohazaga chorlagan, harakat ishtirokchisi sifatidagi mas'uliyatingizni yanada oshirgan bo'lsa, biz o'zimizni maqsadimizga yetgan hisoblaymiz. Bundan esa avvalo o'zingiz foyda ko'rasiz. Yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun to'lanadigan jarimalar, yo'qotilgan asablar, ehtiyotsizlik oqibatida xatarga qo'yilgan xavfsizlik, bularni bartaraf etish va oldini olish o'z qo'lingizda. Buning uchun yo'l harakati qoidalariga rioya qiling va har doim mas'uliyat hissini unutmang. Hozircha xayr. Salomat bo'ling.